Ol taraf tepede. Kara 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 kara. Orkada. Orka tarafta. Orkada. Ey. Yutkazdik bo'ldi. Yutkazsanamdi. Mani klaviaturam ham 50 milli klaviatura bo'lgandan keyin shu ahvolda. Bilaman, xabarim bor. Nima qilish kerak? Zakaz ber. UPG'mida? APG. Bo'pti, sizlar o'ynab turinglar, men hozir kiraman. Клавиатура Вармилла – одна из лучших механических клавиатур с богатой вариацией свечей. Сверхлегкая мышь Logitech Pro X Super Light. Siz UPG UZ Telegram boti orqali o'zingizga sevimli bo'lgan kompyuter mahsulotlaringizga uyingizdan turib buyurtma berishingiz mumkin. UPG Home for Gamers.